buyrakdagi toshni tushirish, eritib tushirishni eng oddiy usulini aytaman sizga. Sabr qilasiz. Tushundingizmi? 2 osh qoshiq qarang. Agar topolmasangiz, qarang, bu usul semichka ildizini, polivoy xvosh yoki spor giyohlarini topolmasangiz, ayni damda bor narsani aytaman. 2 osh qoshiq qora sedana. 3 osh qoshiq ham qilsangiz bo'ladi. Ezasiz, tasavvur qiling. 3 osh tilim ham kelishmayapti. 3 osh qoshiq qora sedanani ezib turib 200 gram asalga aralashtirasiz. Aralashtirdingiz-a? Undan keyin 3 ta golovka, 3 bosh sarimsoq, ya'niki chesnokni tozalab, ezib, uni ham aralashtirasiz va kuniga 1 osh qoshiqdan 3 mahal yeysiz. Xo'p deng. Aytdingizmi? Bu dorini shunday ichgandan keyin, yegandan keyin 1 osh qoshiqdan bir 2-3 ta limon yoki bitta yoki 3 ta limonni suvini chiqarib 150 gram suvga, iliq suvga solib zapivat qilasiz, ichasiz. Tushundingizmi? 3 marta qilasiz shuni. Tushundingizmi? 3 marta. 1 osh qoshiq yedingiz, 150 ga urib oldingiz. Limonning suvi ham buyrakdagi tosh terida, bilasizmi? Suvni o'rniga esa, xo'p deng. Suvni o'rniga 200 gram bakalda, uni 200 gram arpani olasizda, 2 litr suvga solib, 3-4 soat turgandan keyin eritib qo'yasiz. Turgandan keyin 1,5 soat past olovda qaynatasiz. Tushundingizmi? Past olovda qaynatgandan keyin, sovigandan keyin shunday yarim piyola yoki 1 piyolani, qancha suv ichmoqchi bo'lsangiz, 1 piyolani olib, ozroq asal bilan aralashtirib ichasiz shuni. Tushundingizmi? Buni 3-4 kun, 5 kungacha qilish kerak bu narsani. Orasida mana shuni bir narsa yeyish kerak, qorni och qoladi. Meva, sabzavot hamma narsa yeng. Tushundingizmi? Yana soklardan обязательно sok ichasiz. Tengma-teng aralashgan holda sabzi soki, qizil lavlagini soki va bodring soklarni bostirib iching. Och qoringa qorningiz och bo'lsa meva, sabzavot yeng 3 kun, 5 kungacha. Tushundingizmi? Shunday qilsangizgina tushadi. O'shanda ham tushmasa, yangi jo'ja ochib chiqadi-ku, tuxum. O'sha ichidagi plyonkasi bor. Plyonkasini olasiz, yumagan holda quritasiz, tuyasiz. Bitta tuxumdan chiqqan plyonkani 1 choy qoshiq suvga aralashtirib, bir mahal ichasiz ertalab och qoringa. Shunday qiling. Shunday qiling, to'y yaxshi bo'lguncha.